bizning har qanday fikru xayollarimiz hayotga ko'chadi. Shuning uchun yaxshi xayol qiling, orzu qiling va unga sari intiling. Assalomu alaykum, efirda Startup Club dasturi. Do'stlar, bugun ham studiyamizga an'anamizga muvofiq biznes egasini taklif qilganmiz. Bu biznes egasi har doim orzu qilgan, har doim intilgan va hech qaysi orzusidan voz kechmagan. Demak, kutib olamiz. Grown Academy o'quv markazining rahbari, asoschisi va ko'plab bizneslar egasi. Baxtli ona. Shohida Ibrohimova, marhamat. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Marhamat. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat, taklif qilganingiz uchun ham rahmat. Tomoshabinlarimizga yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Shohidaxon nafaqat Grown Academy o'quv markazi rahbari, balki undan tashqari adashmasam yana 4 ta biznesga ega business woman, ko'p farzandli ona desak ham bo'ladi. Birinchi savolim, mana shu studiyadagi ekspertlarni ham tanishtirishga ulgurmayman. Ichimda qaynab ketyapti. Qanaqa hammasiga ulgurasiz? O'zim bilmayman, lekin hamma narsaga ulgurmayman. Harakat qilaman, chunki har doim plan qilib rejalashtiraman. Ha, mayli, eng asosiy savolimga javobni olib oldim. Demak, studiyamizdagi ekspertimizni tanishtiraman. Biznes ekspert Akmalxon Ashurov, xush kelibsiz. Va savollarimizga o'tsak ham bo'ladi. Shohidaxon, men ichimdagi qaynab turgan savolga javob berdingiz, lekin 100% javobni ola olmadim. Uni ko'rsatuv so'ngida olaman, agar xo'p desangiz. Mana tomoshabinlarimizga qiziq, har bir inson biznesga kirib kelishdan oldin nima qilladi, nima qilgan. Men bilaman, siz juda ham yoshingizga qaramay, oilali bo'lishingizga qaramay, juda ham ko'p ishlarni qilib bo'lgansiz, hozirgacha ham qilasiz va qaysi oliygohni bitirgansiz? Qanday qilib biznesga kirib kelib qolgansiz? Rahmat savolingiz uchun. Shuni hozir aytmoqchi edim, o'zim haqimda ozgina tanishtirsam, ma'lumot bersam deb. 4 farzand onasiman. 4 farzand. 4 farzand onasiman. Shu kunga qadar 3 ta oliygohni bitirganman. Iqtisodiyot yo'nalish bo'yicha Westminster universitetini bitirganman. Magistraturada Singapur universitetida bank va moliya yo'nalishda bitirganman, hamda ikkinchi mutaxassisligim moliya universiteti soliq va sug'urta fakultetini tamomlaganman va shu kunga qadar hozir moliya universitetida o'z ilmiy ishimni yozishni boshladim. Ilmiy ishim moliyaviy savodxonlikni O'zbekiston aholisi orasida oshirish darajasini oshirish hamda moliyaviy savodxonlikni universitetlarda emas, birinchi maktablardan boshlab shuni fan sifatida joriy qilish maqsad qilib qo'yganman. Savol bermoqchimanda, lekin ayol kishiga bunaqa savol berib bo'lmaydi deyishadi. Nechinchi yilsiz yoki yoshingiz nechida demoqchi edim. Mayli, keling, bu sir bo'lib qo'ya qolsin. Yoshim 32 da, uni bekitmayman. Yoshim 32 da. 23 yoshimdan beri investorman. Ijtimoiy tarmoqlarda ham yozgan edim. Universitetda birinchi kursda turmushga chiqqanman 18 yoshimda va 19 yoshda ona bo'lganman. Birinchi kursda bitirgunimga qadar, 4-chi kurs bitirgunimga qadar ikkita farzandim bo'lgan. Shunda bitta kursdoshim 4-chi kursda edik, kelgan aytganki, Shohida degan, siz qaynana qaynatalisiz, o'qiysiz, 7-da gap o'ynaysiz, har kuni uyingizda keldi ketdi. Shu o'qib nima qilasiz? Baram kelajakda ham uyda o'tirasiz, deb aytgan edi. Shu so'z butun umrimga menda qolib ketgan edi. Keyin jahlim chiqqan edi, aytgan edim, hali qarab turing, 10 yildan keyin men O'zbekistondagi eng zo'r ayol tadbirkor hamda finansist, iqtisodchi bo'laman deb. Eng oldilardan bo'laman. Eng oldilardan biri bo'laman deb gapirgan edi, ustimda kulgan edi. Hali qarab turing, shunaqa bo'ladi degan edim. Shu narsa har doim yodimda bo'lardi. Lekin 30 yoshimgacha biznes boshlamaganman, chunki ketma-ket magistraturaga kirganimdan keyin farzandli yana bo'lganman. 28 yoshimda Gas Project Development in Central Asia degan vakolatxonada bosh mutaxassis lavozimida ishlayman. Hozir ham dekretdaman. Unda ham hali ham dekretdaman. Hali ham dekretdaman. Shu dekretdan chiqqanimda menda bir ustozim bor edi, oldimda ishlaydigan Sardor degan bola bor edi. Men juda ham
katta turtki bo'lgan, shu bola aytgan, Shohida opa, shuncha bilimingiz bor, o'qigansiz, bo'ldi, endi siz o'zingiz biznesingiz boshlamasangiz uyat bo'ladi. Endi harakat qiling. Mana shu dekretdan chiqquningizgachon o'zingizga spisk yozing. Nimalar qilasiz 2 yil davomida? Agar bitta biznes ochmasangiz, men sizga qoyil qolmayman degan edi. Aytgan edimki, o'sha paytda investor edim. Aytgan edi 20 ta pul oqimiga ega bo'lgan investitsiyalar bilan shug'ullanaman. Trading kursi ochaman derdim, chunki moliyaviy savodxonlikka juda ham qiziqqanman. O'sha paytdan, o'sha paytda Amerika va O'zbekiston fond bozorlariga sarmoya kiritardim. Hamda o'zingiz, o'zim. Chunki treyderlar asosan ayol kishi bo'lmaydi deyshadi. Endi adashib qolganman. Adashib qolgan. Keyin biznes ochaman deganman, lekin nima biznesligini bilmas edim. Shunaqa paytlar bo'lgan, kechalari bilan yig'lab chiqardim. Nimaga men bitta biznes qila olmayman? Har doim Instagram ham qolmagan, YouTube ham qolmagan, hamma muvaffaqiyatli insonlar videolarni ko'rib chiqardim, o'sha qilgan muvaffaqiyatli insonlar biznesini men ham qilaman, o'shanda muvaffaqiyatli bo'ladi biznesim. Copy paste. Ha, xuddi ko'chirma qilaman derdim-da, har doim bir 100 ta biznes reja qilganman. Kelgan shunaqa kun kelgan, bitta o'rtog'im bor, Shahnoza degan, shu ishlardilar. Keyin kelganda obet qilganmiz, aytgan Shohi ishdan bo'shadim, bir nima qilaylik ekanamiz. Men aytganman, "Ke, birinchi kichkina biznesdan boshlaylik, o'quv markazi ochaylik" deganman. "Sani bilming bor, Amerikada o'qib kelgansan." "Meni ham bilimim bor, meni ham bol 4 ta farzandim bor. Odamlarga nima talab qilishini bilamiz." Siz o'zingizni, muammolaringizni shu orqali yechmoqchi bo'lgansiz. Aytmoqchi bo'lganim, biznes qachon boshlash, bu Alloh tomonidan o'zi berilgan vaqti bo'lar ekan. Birinchi biznes loyihalarimdan biri bu Growth Academy o'quv markazi. Biz o'sha aytganimdek Amerikada, Londonda, Germaniyada turgan o'rtoqlarimiz bilan maslahatlashib, qaysi yo'nalishda ochilishini gaplashganmiz, maslahatlashganmiz, STEM yo'nalishda ochamiz deganmiz. STEM nima farqi bor qolgan yo'nalishlardan? Bu o'quv markazi bolalar uchun 3 yoshdan 12 yoshgacha yoki 14 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun asosan o'qitiladi. STEM yo'nalishi qanaqa? Agar eshitgan bo'lsangiz, prezident maktablari, Al-Xorazmiy, Farobiy maktablari shu STEM yo'nalishi bo'yicha o'qitiladi. STEM bu S science, fan, T technology, texnologiya, texnologiyalar, E engineering, STEM, A art, M math bo'ladi, matematika. O'tta 5 ta fan birlashilgan. Art bu san'at. Mas matematika. Ha, art bu san'at, mas matematika. Shuni bitta o'quv markazida Yevropa, Amerikani muhitini olib kelaylik deb shuni yaratishga qaror qildik, lekin boshida juda ham qiyin bo'lgan, chunki nima farq qiladi boshqa o'quv markazlardan desangiz, boshqa o'quv markazlar faqat ingliz tilini o'rgatardi, bo'ldi. A bizda ingliz tilini texnologiya hamda matematika orqali o'rgatish. Bizning o'quv markazimiz ochilganiga mana 1 yil bo'ldi. Xudoga shukr, o'quv markazimizni 11 ta o'qituvchilardan iborat. Boshida 4 ta o'qituvchi edi, lekin talab ko'p bo'lgani uchun hozir 11 taga ko'paydik. Hamma o'qituvchilarimiz Amerikada yashab, Amerikada o'qib, faqat ingliz tilida gapiradigan o'qituvchilarni olganmiz. Juda ham ko'p katta-katta maktablarni sistemalarni sotib olganmiz. Sotadi-ku, masalan, har bitta yo'nalishi o'zini darsliklarini sotadi. O'sha darsliklarni sotib olganmiz. Bu narsa juda ham katta sarmoyani talab qiladi, Shohidaxon, chunki har bitta maktab o'z yo'nalishi ishini juda ham qimmat baholaydi, chunki ana o'sha yo'nalishda o'rgatish tizimida ham ularni muvaffaqiyati yotadi. Bu agar turli xil yo'nalishlarni sotib olgan bo'lsangiz, bu narsaga uyda o'tirgan faqat o'qish bilan band bo'lgan, dekret tanaffusida bo'lgan ayolda qayerda shuncha pul? 23 yoshimdan investor bo'lib, investitsiya sohasini yaxshi ko'rganman. Trader bo'lgansiz? Yo'q, trader bo'lmaganman. Unda faqat investitsiya qilardim. Investitsiya korxonalarga investitsiya qilardim. Moliyaviy savodxonlik bu nima degan? Moliyaviy savodxonlik siz topgan pulingizdan bir qismini xarajatlardan tashqari olib qolib, shu pulingizni qaysidir korxonagami, qaysidir boshqa biznesga siz investitsiya qilishingiz kerak. Ekran ortida o'tirgan, startapni ko'rayotgan tomoshabinlar, agar onalaringiz, opalaringiz yon xonada, boshqa xonada ish qilayotgan, nimadir bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, ekran oldiga chaqiring. Shohidaxondan albatta ular uchun foydali bo'lgan, nafaqat sizlarga biznes haqida, balki ular uchun ham foydali bo'lgan maslahatlarni albatta eshitasiz va davom etamiz biz. Rahmat.
bu yosh onalarga, ayollarga hamda butun O'zbekiston xalqi uchun men investitsiyani o'rgatadigan blok ochganman. moliya.uz, moliya.uz hamda Telegram kanallarida moliya o'zbek deb yozsangiz, o'sha chiqadi. Men moliyaviy savodxonlik darslarini O'zbekistonda birinchi bor o'quv kursi qilib ochdim. Gross akademiyadan tashqari Shift o'quv markazi yaqinda ochdim, mana bir hafta bo'ldi. Shift o'quv markazi haqida ozgina gapirib bermoqchi edim. Hozir bizda kattalar uchun o'quv markaz u 12 yoshdan 70 yoshgacha desa ham bo'ladi. Biz ingliz tili, IELTS hamda abituriyentlarni boshqa oliy dargohlarga tayinlashdan boshqa biz moliyaviy savodxonlik darslarini qo'shganmiz. O'tdi. O'zbekistonda birinchi bor brokerlik litsenziyasiga ega bo'lgan kompaniya Yes Invest bilan hamkorlikda, Sanjar Ikrom bilan hamkorlikda trading kurslarimizni ochdik. Hamda Shohjahon degan kursdoshim bor. Ular hozir Eugene edi menimcha, universitetida dekan bo'lib ishlaydilar. Biz birgalikda moliya savodxonlik kursini ochdik, biznesni noldan boshlash kursini ochdik, hamda buxgalteriya kurslarini ham ochdik. Sal boshqa kurs o'quv markazlaridan ajralib turadigan tarafi hamda ingliz tili hamda moliyaviy savodxonlikni birlashtirdik. Bu ham birinchilardan biri. Bir savol meni qiziqtiryapti. Mana Telegram, Instagram ijtimoiy tarmoqlarda moliya.uz bor dedingiz. Bu yerda bu blogingiz moliyaviy savodxonlikni oshirish uchun qilingan dedingiz. U yerdagi darsliklar sotiladimi yoki Hozir bizda moliya.uz Instagram va Telegram kanallarimizda boshida bu blog sifatida yuritilgan, keyin sekin talablarga binoan biz onlayn kurs yaratdik. Onlayn kurslar buxgalteriya kurslarimiz bor, sotiladi, lekin unaqa qimmat emas. Biz berayotgan bilimlarga nisbatan bu nol qiymat desam bo'ladi, 300 ming so'mdan. Arzon narxlar sotib olasiz hamda biz siz bilan birgalikda agar siz biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, noldan boshlab biznes ochguningizcha biz birga bo'lamiz. Hamda yagona darchagacha birga bo'lamiz. Men bu joyda qarsak chalmasdan ilojim yo'q. Bilasizmi, chunki biznes ochaman degan insonlar ko'p bo'ladi va nima qilishni bilishmaydi. Undan tashqari bizning O'zbekiston Respublikamiz hududida moliyaviy savodxonlikka bo'lgan e'tibor u darajada ko'p emas va men juda ham xursand bo'ldim. Bu darajada past narxga yaxshi sifatdagi bilimlarni ommaga taqdim qilayotganingiz, hattoki u yerdagi tarixga qarasangiz, ana o'sha bloklardagi menimcha tekin darslar ham bor, to'g'rimi? Chunki o'zbekim xalqi pul topmaydi emas, u juda ham mehnatkash xalq. Pul topadi, lekin ba'zida kerakmas narsalarga sarf qiladi yoki yostig'ini tegida saqlashni yaxshi ko'radi yoki bir yilda bir marta keladigan mehmonni kutish uchun 500 dollar sarf qiladi, lekin o'g'li ingliz tiliga bora olmaydi. Chunki o'g'liga puli yo'qda. Shu narsalarni menimcha O'zbekiston xalqiga o'rgatish, moliyaviy savodxonlikni oshirish hozirda eng dolzarb mavzulardan biri bo'lsa kerak. Hamda muhtaram prezidentimiz mana juda ham ko'p e'tiborlarni moliyaviy savodxonlikka hozir qaratyaptilar. Moliyaviy savodxonlikni oshiring deb biz masalan statistika keltirib o'tishim mumkin. Butun dunyo bo'yicha eng moliyaviy savodxonligi baland davlat bu Daniya hisoblanadi. 72% insonni moliyaviy savodxonligi 72%gacha. O'zbekistonni statistikasini o'rganib chiqqanimda 20-25%. Bu degani, ya'ni 4tadan bitta inson bizda moliyaviy savodxon. Mani eng oliy maqsadim bu insonlarni moliyaviy savodxonligini oshirib, moliyaviy mustaqillikka erishishga yordam berish. Men o'zi inshaalloh o'zimga yarashib mablag'larim bor. Men kurslarni ham sotish niyatim yo'q edi. Boshida tekin qildigan marafonlar qildik tekinga, lekin bilasizmi, tekinga berilgan narsaning qiymati bo'lmas ekan. Men nega aytdim sizga, bizga qadri bo'lmaydi. Qadri bo'lmaydi. Qadri bo'lmaydi. O'shaning uchun biz nima qildik? Boshida shu bepul qilgan marafonlarimizni odamlar qatnashdi, mingga yaqin odam qatnashdi. Lekin olgan bilimini darajasi u darajada baland bo'lmadi. Odam bir nimaga pul berib qatnashsagina o'shani qadriga yetadi. Shuning uchun kichkina narxda bo'lsa ham yaxshi sifatli mahsulotni yetkazib berishga xalqqa yordam emas, maslahat beryapmiz. Kreditga 10 million so'mga telefon sotib olish yoki mashina sotib olishga ayamaydi, lekin bilimiga sarmoya kiritishga pul ayashadi. Yana bir narsani hozir gapingizdan payqadim. Bir yili
voqeani o'qib qolgandim. Bu bo'lgan voqea ekan, yo adashmasam AQShda, yo Kanadada 16 yoshli bir yigit moliya bozoriga duch kelib qoladi va ota-onasi kundalik bergan pulidan $20 yig'ib oladi. Va shu moliya bozoriga to'g'ri birjalarga pul qo'yganini hisobiga u oliy o'quv yurtiga kiradigan paytda u yerda bilasiz kontraktlarning puli juda ham baland. U nafaqat o'zini kontraktini pulini, balki oilasini boqa oladigan darajada pul topadigan insonga aylangan ekan. Lekin afsuski bizni O'zbekistonga qaraydigan bo'lsak, haligacha savollarni eshitaman. Birjaga qanday chiqsa bo'ladi? Birja o'zi qayerda? Qayerdan kuzatamiz? Menimcha bu savolga siz ham uchraysiz. Menga juda ham ko'p shu savollar beriladi. Men o'zim O'zbekiston. Buni yechimi qanday bo'lishi mumkin? Buni yechimi birinchi o'rinda moliyaviy savodxonlikni oshirish kerak. Aytganingizdek, kelajak bu o'zi birja qayerda? Mana Yevropa filmlarida hamma katta ekranlarni, billboardlarni tegdi turib olishadi. Bu aksiya tushibdi, bu aksiya chiqibdi, kimdir sochini yuladi, pulimni yo'qotdim deydi filmlardagida. Biz O'zbekistonda hali bir bunaqa filmligacha borishga ancha hali. Endi kimdir neft ketkadi, kimdir tillaga ketkadi. Mana bir birja deganda nima tushuniladi? Endi bu birja biror bir kompaniya. Tushunasiz, bu kompaniya sizga yordam beradi, trader beradi. Kompaniya sizga qimmatli qog'ozlar, neft, neft, gaz, oltin hammasini sotib olishga yordam beradigan odam. Trader o'zi kim? Trader o'zi olib sotar degan ma'noni anglatadi. Oldingi, ha, oldingi paytlarda ham hamma korxonada xohlagan korxonangizda olib sotar nomi trader bo'lgan. Ha, hozir uje bizda birjada savdo qiladigan insonlarni trader deb tushunilgan. Shunga bizdan men o'zim O'zbekiston fond bozorida 7 yil oldin boshlaganman. Bu narsa o'sha kelajak. Hamma trading tegishli filmlar, Wall Street filmlar, butun birjaga tegishli filmlar ko'rib chiqqanman, keyin shunga mehrim uyg'ongan, sekin-sekin o'rganish boshlagan. Keyin O'zbekiston fond bozoridan boshlaganmiz. Ha, shu orqali ilk kapitalingizga ega bo'ldingiz. Ha, yo, ilk kapitalim Amerika fond bozorida, lekin undan tashqari ilk kapitalim investitsiya orqali bo'lgan, ha. Keyin yana bitta maslahat bermoqchi edim. Meni eng katta tajriba nimalardan orttiriladi? Bu hayotda qoqilib yiqilishdan. O'z pulingizni o'zingiz boshqaring. Agar o'zingiz boshqarmasangiz, hayotda juda ham ko'p qoqilasiz. Qimmatli qog'ozlar bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, trading sohasida men hammaga maslahat beraman, o'qinglar. Agar siz aytgan hamma vazifalarni to'g'ri qilsangiz, siz bu bilimingizga tikkan sarmoyangizni bir oyda emas, menimcha 10 kunda ham chiqara olasiz. Chunki shunaqa holat bo'ldi. $1 olingan aksiyalar narxi bir haftaning ichida 3000 barobar oshdi. 3000 barobar. Bu degani agar siz yaxshi analiz qilsangiz, analitikalarni yaxshi o'rgansangiz, siz bemalol tikkan pulingizni birinchi bilimga sarmoya qilish kerak, keyin sarmoya boshqa sarmoya qilish kerak, to'g'ri. Juda ham yaxshi. Endi asosiy mavzuga qaytamiz. Gross Academy. Tarixni eshitdik, dugonangiz taklif qildi, o'z biznesingizni ochishga qaror qildingiz. Joy ham topdingiz deylik, ana shu metodologiyalarni chet eldan sotib oldingiz ham deylik. Lekin buni boshqa tarafi bor. Bunday metodologiyani sotib olganingizdan keyin xorijda yashab, o'qib, u tilni juda ham yaxshi darajada biladigan insonlarni bolajonlarga dars o'tishga olib kelish bu hammasi juda qiyin. Juda qiyin birinchidan va arzon narxda turmaydi. Bularni hammasini qanday qilib amalga oshirdingiz? Bu biznesimni ochishimdan oldin men onamgila bilan juda ham yaqin insonlarim bilan maslahat qilganman, keyin menga shunda urushgan edi. Sherikchilik biznesi bo'lmaydi. Eng yaqin inson o'rtog'im bilan 15 yillik o'rtog'im bilan birga ochganmiz, birga Westminsterda o'qiganmiz. Bu hamma narsa odamga bog'liq deb o'ylayman, chunki biz o'rtog'im bilan ochganimiz. Shu savolingizga javob etmoqchi edim. Mani o'rtog'im Amerikada o'sha paytda yashab, magistraturani bitirib, O'zbekistonga ish qilishga, biznes ochishga qaytgan edi. U
o'zi ta'lim yo'nalishi bo'yicha yaxshi bilgani uchun, men organizatsion biznes yo'nalishi bilganim uchun boshidan biz kelishib olgan edik. Men fikr berdim unga, o'quv markazi ochilik STEM yo'nalishda bo'lsin deb. Biz o'rganib chiqdik, keyin o'yladikki, Shohida meni juda ham zo'r o'qituvchilarim bor. Men ularni olib kelaman, biz ko'ndiramiz, tanish bilishchilik endi bilasiz, munosabat o'rnatish kerak biznesda. Networking, networking juda ham yordam beradi. Ha, juda ham yordam bergan. U ham o'qituvchilarni, masalan, u o'ziga olib kelib, men bu yerda biznesni yaratib, qurilish ishlari hammasini finans taraflarini men olganman. U ta'lim tarafini olgani uchun bizda qiyinchilik bo'lmagan. Mana hali-haligacha boshida butunlay tepasi turdik, o'qituvchilar bilan o'tirib gaplashib oldik. Masalan, biz gruppalarga bo'lganmiz. Masalan, Turtles gruppamiz bor. Bu 3 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar. Keyin har bitta gruppalarni nomlab chiqamiz. Dolphins gruppamiz bor. Bu Dolphins gruppamiz 6 yoshdan 7 yoshda, ha, 10 yoshgacha bo'lgan. I Sharks gruppamiz bor. Sharks gruppamiz 10 yoshdan 14 yoshgacha bolalar. Masalan, bizning Niginepa degan o'qituvchimiz bor. Amerikada ishlab, Amerikada yashab kelgan o'qituvchimiz, faqat ingliz tilida so'zlaydilar. Ularga kichkina bolalarni topshirdik, chunki ularda уже tajriba bo'lgan bolalarni o'qitishga. Shahnoz o'rtog'im Dolphins gruppasini oldi hamda o'ziga shogird oldi. Zo'r o'quvchilar keldi. Shogird oldi-da uni o'qitdi. O'qitib, polni har kun tepasida turib, mamnaqa qilamiz, mamnaqa qilamiz da. Kattaroq gruppada unga ham o'zimizni Shohjahon degan, keyin Malika degan anaqa talabalar bor edi. Inxani bitirgan, hamda Westminsterda o'qiydigan, u ham Amerikada yashab kelishgan. Kelib, biz ularni hammamiz komanda bo'lib o'tirib gaplashib, shu anaqa zo'r natija ko'rsatish uchun hamma bir-birini tuzatishni boshladi. Keyin sekin-sekin shundan boshlab bizda nimasi zo'r, biz har hafta bolalar natijasini ko'rsatishimiz uchun har shanba kuni soat 12 dan 1 gacha library day degan narsa tekin darslarni tekin yo'lga qo'ydik va ota-onalarga bolalarni olingan bilimini ko'rsatib bera olvonmiz. Hozirgacha hamda mana 1 yildan beri kelayotgan o'quvchilarimiz bor. Bir ota-onalar shu paytgacha 500 ga yaqin o'quvchilarni o'qitdik. Shu yo'nalishda hali xudoga shukr bir marta ham yomon gap eshitmadik o'qituvchilarimizdan. Bizning eng katta plusimiz bolalarni qiziqtira olamiz. Men o'zim farzandlarim ham Gross Academy'ga boradi. Ishonsangiz agar yugurib ketadi. Men ketyapman, Miss Dildoraga ketyapman, bormasam bo'lmaydi, xursand bo'lib ketadi. Bora olmagan kunlari, yig'lagan kunlari, paytlari ham bo'lgan. Gross Academy'ni siz nimasi? Gross Academy'ni birinchi mijozini esla olasizmi? Ha, hali ham kelishadi. Nilufar Allayarova degan ayol, ya'ni o'rtoqlari ham bor ularda. Yo, farzandlar, bolalarni esla olasizmi? Ha, bolalarni Hadicha Turtles gruppadan boshlaganlar, keyin mana hozir endi Dolphins gruppaga o'tdilar. Kim bu? Qayerdan kelishgan? Reklama orqali kelishgan tanishlarni, farzandlarni bu g'oyaga yangi g'oya bo'lgandan keyin, yangi metodologiya bo'lgandan keyin hamma ham ishonavermaydi. Kim shunaqa ishonch bilan sizga o'z farzandini topshirgan? Biz Instagram tarmoqlarida o'zimizni reklamamizni qo'yish boshladik. Bir yil oldim. Bu juda ham zo'r savol. Bilasizmi, bizda asosiy kontingent chet elda yashab kelib, STEM yo'nalishini bilgan ota-onalar kelyapti. Mana hali-haligacha bizda onlayn darslarimiz ham bor. Dubaydan, Shvetsariyadan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, Rossiyadan juda ham ko'p davlatlardan onlayn o'qishadi. Chunki bu yo'nalish, bu hali ko'rasiz, men aytdim deysiz, 10 yildan keyin O'zbekistonning butun ta'lim tizimi STEM yo'nalishiga o'tadi. Bu chunki kelajak texnologiyalar bilan bog'liq. O'shani bizda robototexnikalar ham bor, injenering ham bor. Shuning uchun ular o'zligi chet elda yashab kelishgan ekan, ko'rib qolishib, o'sha birinchi bizani ana klientimiz bo'lishgan. Bor yo'g'i reklama orqali kelgan. Reklama orqali ham biz targetga berganmiz, Instagramga ko'rib kelishgan. Shunda birinchi esimdan chiqmaydi, ikkinchi kunimizda ochilishimizga kelishgan edi, birinchi darsga kirib chiqishgan edi. Endi birinchi biznesingiz bo'lsa qiziqasiz, o'k yonlariga o'tirib aytgan. To'g'risini ayting, yoqdimi, yo'qmi? To'g'risini ayting, sakin o'ylayotganlar. Juda ham zo'r ekan darsinglar. Men bunaqa hali o'quv markaziga kelganimdan beri bordik, yoqmadi boshqa o'quv markazlar. Men shunaqa odamman deganlar. Bekitib o'tirmayman. Agar o'qituvchi yoqmadim, biz bolalarimizni olib ketamiz deganlar. Shunda juda ham xursand bo'lganman. Mana xudoga shukr, shu insonlar haligacha Gross Akademiyani loyalni klientlaridan biri. Savol shundan iboratki, investitsiyalar masalasi bo'yicha boya yoritib o'tdingiz. Hozirgi kunda juda ham rivojlanib keladigan tendensiya bu, tan olish kerak. Reklamaga ham, marketingga ham juda ham qimmat baho, lekin afsuslar bo'lsinki, ko'pi high yield investment program
o'sha hype proyektlar juda ham ko'payib ketgan va oqibatda juda ham ko'p insonlar tushib qolyapti shu yo'nalishda. Hype proyektlar tushunmaydiganlar uchun nimaligini qisqa muddatli juda yuqori investitsion juda yuqori foizli investitsion juda yuqori foizli da shunaqa foizli investitsion loyihalar hamma pul topishni xohlaydi lekin hech kim yo'qotishni xohlamaydi. O'sha finansiy grammatnessda moliyaviy moliyaviy savodxonlikda shu narsa juda ham yoritilgan. Savol shundan iboratki, siz shu narsaga qanday qaraysiz birinchidan? Shu savolingizga javob berib, men o'zim intervyu olaman. O'sha muvaffaqiyatga erishgan investorlar, katta-katta tadbirkorlardan YouTube kanalimizda bor. Moliya chiziqchi uz degan. O'sha yerda Sanjar Ikromov intervyularda shu savolni bergan edim. Sanjar Ikromov aytgan edilarki, o'zbegim xalqi juda ham ishonuvchan bo'lgani uchun shunaqa ko'p firibgarlarga tushib qolishyapti. Shohida, sizni o'sha Moliya uz blogi sekin-sekin tanilish boshlayapti. Iltimos sizdan shuni siz ularga yoritib bering. Agar siz qimmatli qog'ozlar bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, aksiya obligatsiyalar bilan ishlamoqchi bo'lsangiz, birja brokeri sizga chiqdimi, siz uni birinchi bo'lib litsenziyasi bormi yo'qligini bilishingiz kerak. Bu litsenziyasi bor yo'qligini bilish qayerdan bilamiz? Siz deb so'raganimda o'zini sayti bo'lar ekan. Sayt nomi esimdan chiqdi. O'sha kirib ko'rsanglar bo'ladi, intervyuda aytganlar sayt nomlarini ham. Kirsangiz o'sha yerda ro'yxatdan, davlatdan ro'yxatdan o'tilganmi yo'qmi? Shu brokerskiy kompaniya bormi yo'qmi? O'shani bilishingiz kerak. Birinchi kelgan договор. Договор orqali pul o'tkazishingiz kerak. Shartnoma. Shartnoma orqali. Просто bir narsani aytmoqchiman, aziz yoshlarimizga mana juda ham men hurmat qildim. Bularni juda kuchli gaplarni gapirdilar. Tez pul topishga hamma qiziqadi. Tez pul qachon keladi? Qachonki terlab mehnat qilib o'sha mashaqqatlardan, sinovlardan o'tgandan keyin inson taslim bo'lmasagina, lekin uni agar xohishi va niyati nafsiga bog'langan bo'lsa, u albatta borini ham yutqizadi. O'sha totalizatorlar, o'sha hype proyektlar, investitsiya qilib pulimni ko'paytiraman deb tushib qolgan insonlar hammaga tegishli. Menga juda ham ko'pchilik odam yozadi, talabalar ayniqsa, Shohida opa, biznes nimadan boshlasam bo'ladi? Biznesni siz menga yo'l-yo'riq ko'rsating, men aytaman, siz nimaga nimadan boshlasam bo'ladi? Investorni qayerdan topsam bo'ladi? Qaysi biznes ko'p daromad olib kelyapti? Qaysi biznesga ko'proq pul tikishim mumkin? Nima deb o'ylaysiz? Va men qanday qilib davlat ro'yxatidan o'taman? Bu savol ham bir necha yillar oldin aktual edi. Aynan meni qulog'imga ko'p marotaba chalingan savol. Men bularni shuni nima demoqchiman? Hayron bo'lamiz. Siz nimaga qiziqasiz? Siz qaysi yo'nalishda o'qiyapsiz? Masalan, men o'zim iqtisod yo'nalishida o'qiganman. Iqtisod sevaman, to'g'risi. Men finansiy grammatnost, finansni o'zi yaxshi ko'rganim uchun, moliyaviy savodxonlik. Moliyaviy, ha, moliyani yaxshi ko'rganim uchun shu yo'nalishdan ketdim. Men ularga aytaman, siz nimani yaxshi ko'rsangiz, shu yo'nalishda ekspert bo'lsangiz, o'sha biznesni boshlang. Siz o'sha yo'nalishda lekin bu javobdan qoniqishmaydi. Har bir yo'nalishda siz haqiqiy ekspert bo'lsangiz, siz eng ko'p pul topasiz. Siz obro'ga aniq erishasiz, hamda muvaffaqiyatli bo'lasiz. Biznesda eng katta bu narsa bu munosabat. Men aqlli bo'ling, men tajribali bo'ling. Agar siz odamlar bilan munosabat qila olmasangiz, siz biznesni ham yurita olmaysiz. Buni qanaqa munosabat qilish, kim bilan qanaqa gaplashish, hammasini shu menga Gross Academy o'rgatdi. Shu Gross Academy'ni ochdim. Keyin qolgan bizneslarim ham o'zi sekin-sekin yo'lga qo'yilib ketdi. Keyin boshqa bizneslar ochish boshladim. Hozir meni eng katta yana boshqa katta kompaniyalarimdan biri bu Viring, Ecovering, ko'sak qurtiga qarshi biologik vosita ishlab chiqaramiz. Buni men tan olaman. Buni birinchi odam boshlaganlar. Men shu mavzuni Gross Academy'ga qaytarmoqchiman, Yo'q, sizni javobingizda emas, hatto meni o'zimni savollarimda ham bunga iloji qolmayapti-da. Chunki siz hozir shift haqida gapirdingiz, moliya us haqida gapirdingiz. Gross Academy albatta. Mana hozir yana birinchi biznesingiz. Mana hozir yana ishlab chiqarishni aytyapsiz. Bundan tashqari yana bir bizneslar bor. Big Bag'larni ishlab chiqarish bu 5 ta bo'ldi va undan tashqari yana 4 ta eng katta proyektlar bor, bu farzandlari. Xo'jayinim ham 5 ta. 5 ta qaynota ham borlar. Sizga
Haqiqatda, menimcha bu yerda erkaklarni ham bu qiziqtirsa kerak. Time managementni. Qanday qilib hammasini taqsimlaysiz? Qanday qilib hammasiga ulgurasiz? Bir kunda kechasi necha soat uxlaysiz? Chunki chaqaloqingiz ham bor. Chaqaloq bo'lmasa ham 2 yosh kichkina farzandingiz bor-da. Time management menda hozir mana endi yaxshi yo'lga qo'yilyapti. Asosiy ish vaqtim 11 dan keyin boshlanadi. 11 dan 2 gacha o'sha hammasi uje o'rganib qolishgan. Telegramda asosan har kuni yozib chiqaman. Masalan, o'zimda daftarim bor, o'sha 5 ga bo'lingan. O'sha Gross Academy'ga nima qilishimiz kerak, qanaqa muammolar bor. Hammasini bir qo'lni yozib chiqamiz, keyin ertasi kuni menejerlik men topshiriq beraman. Keyin shu hammasini plan qilganimdan keyin etmoqchiligim tadbirkorni eng rivojlantirish kerak bo'lgan ko'nikmalardan biri bu o'zini ishchilariga to'g'ri vazifalarni taqsimlab berish. Boshqaruv, boshqaruvni siz to'g'ri qilsangiz, shunda ishingiz yurishadi. Time managementga bu ham juda ham katta yordam beradi. Agar men enagam bo'lmaganda, uyda qarashadigan odamim bo'lmaganda, men buni hech narsa, ishlarimni hech narsasini qila olmas edim. Qaynana qaynatamga ham, xo'jayinimga ham rahmat, menga shunchalik sharoit yaratib berganliklarida. Lekin men o'zim o'zbek oilaga turmushga chiqqanman. Bu deganim o'zbekcha nima degani? Hamma urf-odat vaqtida qilinadi, hamma narsa joyida bo'lishi kerak. Hovli ko'chani supurishlari shart. Ayo, ja shart emas, lekin hozir endi 10 yil o'tgandan keyin, hozir endi qaridim endi 15 yil, 15 yil o'tgandan keyin endi shart emas, o'sha paytda shart bo'lgan. Qaysi kayfiyatda bo'lishingizga qaramasdan har doim kulib turishingiz kerak bo'ladi. Qaynana qaynatani kuzatish kerak, masalan, xo'jayinni kuzatish kerak. Hamma narsa joy-joyida bo'lishi kerak. Boshda qiynalganman, lekin bu narsalar ham to'g'ri ekan. Biz bir gap bor, ayol kishiga ozgina mehr, ozgina e'tibor, ozgina yordam bersang, bas. U tog'ni talqon qilishga tayyor. Mana aytishgan ekan, har bir kasbni eng zo'r ekspert erkaklar bo'ladi deb. Nimaga? Chunki erkaklarda mas'uliyat kam. I o'sha har bir kasbga o'zligini yo'naltirsa, ularda hech qanaqa to'siqlar bo'lmaydi. Ayol kishida qancha to'siq bo'ladi? Ayol kishi ekspert bo'lguncha yalang'oyoq ko'mir ustidan o'tadi. Har bir narsa, masalan, nimadir ish qilmoqchi bo'lsangiz, hamma narsa odamni o'ziga bog'liq. Nosog'lom, baxtsiz, hech narsaga erisha olmaydigan odam bu ertaga so'zini ko'p ishlatadigan odam hisoblanadi. Agar sizda rostdan ham shu ishni qilishga xohishingiz bo'lsa, hamma narsa xohishga bog'liq. Siz yerni talqon, tog'i ham talqon qilib o'sha narsani qilasiz. Masalan, men o'zimda juda ham ko'p to'siqlar bo'lgan, hayotimda biznes boshlashda ham maqsad qo'yganman, maqsadimga erishish uchun hamma narsaga tayyor bo'lganman. Aytganingizdek, uyqudan ham voz kechganman, lekin oila birinchi o'rinda. Chunki ayol kishi uchun oila birinchi o'rinda, o'zingiz bilasiz, aysa, men masalan, agar oilam menga ruxsat bermaganda, men biznes qilmagan bo'lardim. Chunki meni eng katta investitsiyam bu meni farzandlarim va oilam. Menimcha rahmat. Chunki ayol kishining eng katta investitsiyasi bu farzandlari. Siz qanchalik farzandingizga ko'p bilim bersangiz, o'sha investitsiyasiz qaraganingizda sizga 100 barobar ko'p qaytadi. Meni hayotdagi eng oliy maqsadim bu hayotda ayol kishi meni ko'p eshitganman. O'zimni xo'jayinim taraflaridan ayollar tug'miya bo'ladi, uyda o'tirlaring, bola boqlaring deydilar. Derdilar. Lekin shularni fikrlarini o'zgartirish uchun juda ham harakat qildim. Mani hayotimdagi eng oliy maqsadim bu o'zimdan keyin yaxshi nom qoldirish va kitob yozib qoldirish hamda erkaklarni fikrini o'zgartirish. Har bitta ayol erkak qilgan ishni ham qila oladi. Plus oilani ham boshqara oladi. O'shaning uchun xudo xohlasa kitob yozish niyatim bor hamda O'zbekiston ayollarini biznes boshlashda uyda o'tirib bo'lsa ham biznes boshlashda hamda rivojlantirishda yordam bermoqchiman. Demak, blitz savollarga tez savol beraman. Siz 2 soniya ichida javob berishingiz kerak bo'ladi. Xayolingizga birinchi kelgan. Birinchi olgan yomon bahoingiz. 3. Nechinchi sinfda? Esimda yo'q. Biznesdagi ustozingiz qaynatamlar. Adamlar. Ikkalalar. Qaynatam motivatorlar, adamlar ustozlar. Aha, sevgan kitobingiz? Vavilonlik eng boy odam. Erisha olmagan maqsadingiz? Erisha olmagan maqsadim hali kitob yozmaganim. Insonlarda eng hurmat qiladigan xislatingiz? Insonlarda eng hurmat qiladigan
Xislatim bu rostgo'ylik va kizlamachi bo'lmaslik. Ha, rahmat javobingiz uchun Shohidaxon. Rahmat taklif qilganingiz uchun. Aizaxon sizga sovg'am bor edi, kichkina bo'lsa ham. Katta sovg'a o'rnida ko'rasiz. Bu kitob. Kim Kiyosakining kitobi. Bogatiy papa, bedniy papani eshitgandingiz. Boy ota, kambag'allar. Robert Kiyosakining ayollari bo'ladilar. Endi bogatiy jenshina degan. Men o'zim bu kitobni o'qiganman. Juda ham zo'r kitob. Ayollar boy ayol. O'zbek tilida ham menimcha bor. Ayollar uchun. Ayollar uchun juda ham zo'r qo'llanma va bu ikkinchisi Weight is zone comfort. Siz aytganingizdek, time management yaxshilash, qanaqa qilib, masalan, xohlagan ishingizni qanaqa qilib boshlash mumkinligi haqida bu Brian Tracy'ning kitobi. Brian Tracy ham bu meni onlayn o'qituvchim desa ham bo'ladi. Ularda ham o'qib chiqqanmi? Rahmat kattakon. Bu menimcha mana bu kitobni men bir insonga sovg'a qilaman, chunki men buni audio variantini o'qib bo'lganman, buni esa olib qolaman. Men haqiqatni yaxshi ko'rar ekansiz, men ham haqiqatni aytayapman, lekin juda ham yaxshi kitob. Men uni qo'limga birinchi marta olishim-ku, audiosini eshitganman. Shohidaxon, vaqtimiz chegaralangan va xayrlashishdan oldin o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan mayli hammaga xohlasangiz ayollarimizga qandaydir yo'l ko'rsatadigan maslahat bersangiz yoki motivatsion so'zlaringizni aytsangiz. Ayollarga maslahatim, birinchi qadam bosishdan qo'rqmanglar. Birinchi qadam bu eng qiyin qadam hisoblanadi. Negativ fikrlarni, negativ so'zlarni eshitmanglar. O'zingizga ishoning. Birinchi qadam bosganingizdan keyin hammasi o'zi qadam-qadam bo'lib ketadi. Va o'z ustingizda ishlashni boshlang. O'z ustida ishlashni eng birinchi qadami bu kitob o'qish. Kitob qanaqa o'qisa, qaysi kitob o'qisa bo'ladi degan savollarga javobga hammada ijtimoiy tarmoqlar bor. Telegramga kirsanglar, Instagramga kirsanglar, moliya.uz'ga kirsanglar, har bitta sohaga tegishli kitoblarni top 10 taligini, 5 taligini berganmiz. Ana o'sha yerdan olib o'qisanglar bo'ladi. Hamda Telegram kanalimizda har bitta kitobni audio formatini jo'natganmiz. Sizga rahmat kattakon. Sizlarga ham rahmat taklif uchun. O'ylaymanki, nasib qilsa, kelajakda siz bilan albatta juda ham ko'p uchrashamiz va sizga Gross Akademiyaga va boshqa bizneslaringizga zafarlar tilayman. Tomoshabinlarimizga esa bir ishni boshlashdan qo'rqmang. Natijasi nima bo'lar ekan deb ikkilanib o'tirishdan hech narsa o'zgarib qolmaydi. Agar siz ishni qilib ko'rmasangiz, ikkilanaverasiz. Bu ishingiz yaxshi natija beradimi yoki bermaydimi bila olmaysiz. Agar siz u ishni qilib ko'rsangiz, bajarib ko'rsangiz, u natija bersa-ku yaxshi. Agar natija bermasa, bu dars deb qabul qilib, yana olg'a qadam qo'yishingiz kerak deb o'ylayman. Keyingi ko'rsatuvimizda sog'-salomatlikda uchrashguncha omon bo'ling azizlar. Xayr.